assalomu alaykum qadrli obunachilar sizlar bilan har doimgidek doktor sabirov azizlar kanalida yangi bo'lsangiz kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu Bo, sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz jinsiy aloqaga qiziqishning pasayib ketishi ya'ni libidonin pasayib ketishi bunga sabab nima bo'ladi shu haqida gaplashib o'tamiz azizlar azizlar unda boshladik <imle> jinsiy aloqaga qiziqishning pasayib ketishi ya'ni libidoning pasayib ketishiga sabab bu har xil bo'lishi mumkin va bu erkaklarda va ayollarda ham uchraydi bugun sizlar bilan azizlar erkaklarda libidoning pasayib ketishini gaplashib o'tamiz qachon biz vrachga uchrashishimiz kerak agarda jinsiy aloqaga qiziqish olti oy davomida bo'lmasa albatta siz vrachga uchrashishingiz kerak bo'ladi ya'ni urolog andrologga yoki seksologga uchrashishingiz kerak bo'ladi buning sabablarini aytib o'tamiz hozir azizlar ya'ni buning sabablari juda ham ko'p ya'ni ketma ket aytib o'tamiz birinchi sababi bu albatta erkaklik garmoni ya'ni testosteron garmonining pasayib ketishi yoki yetishmovchiligi albatta bu haqida video chiqarganmiz azizlar youtube kanalimizda kirib ko'rishingiz mumkin testosteronning pasayib ketishi va uni qanday qilib uy sharoitida oshirish haqida videoroliklarimiz bor albatta ko'rishni tavsiya etaman azizlar keyingi sabab bu prolaktin garmonining ko'payib ketishi keyingi sababi bu kalqonsimon bezning gipofunksiyasi albatta bularni hammasini tekshirish uchun endokrinologga uchrashsangiz albatta testosteronni ham prolaktin garmonini ham va kalkansumon bezni ham tekshirib normadami yoki normada emasmi sizga aytib beradi endi keyingi sabab bu har qanday dori vositalarning побочный действия ya'ni nozo'ya ta'siri natijasida kelib chiqadigan jinsiy aloqaga qiziqishning pasayishi hozir aytib o'tadigan dorilarimni albatta e, yaxshilab eslab oling yozib oling e, bu dorilarni noziyot ta'siri birdaniga bo'lmaydi ya'ni e, bosh og'rig'i qayd qilish e, o'xshagan noziyot ta'sirlardek emas bu dorilarni ko'p vaqt ichib yurgandan keyin sizda vaqt bilan vaqt o'tishi bilan sizda libidoni ya'ni jinsiy aloqaga qiziqishni pasaytirib yuborishi mumkin bu birinchi gruppa dorilarimiz APF ingibitorlari ya'ni kaptopril enalapril shu dorilar kiradi keyingisi albatta bu beta blokatorlar, ya'ni atenolol, bisoprolol, nebivolol va boshqa dori vositalar keyingisi bu kalsiy antagonistlari ya'ni birinchi navbatda bu nifedipin, ya'ni karinfar albatta bular ko'p ko'pincha yurak qon tomir kasalliklarida ishlatiladigan dorilar keyingisi bu diuretiklar albatta bu ham erektil disfunksiyaga olib kelishi mumkin va hamma antidepressantlarning hammasi почти hammasi erektil disfunksiyaga olib kelishi mumkin albatta bular hammasi birdaniga olib kelmaydi bu vaqt o'tishi bilan erektil disfunksiyaga ya'ni libidoning pasayishiga olib kelishi mumkin keyingi sabablari bu albatta xronik kasalliklar ya'ni surunkali kasalliklar birinchisi bu infeksion kasalliklar keyingisi ginekologik kasalliklar keyingisi yurak yetishmovchiligi buyrak yetishmovchiligi kuzatilishi mumkin keyingi sabab bu psixologik sabablar ya'ni birinchi navbatda bu depressiya stres va har qanday kasalliklar ya'ni shizofreniya kasalligimi shunga o'xshash kasalliklar keyingisi bu surunkali charchoq va albatta surunkali ravishda uyquga to'ymaslik ham libidoning pasayib ketishiga olib keladi va yoshlik paytidan jinsiy aloqaga e, bo'lishda qo'rquv qo'rquv ya'ni yoshlik paytida olingan yani, травма jinsiy aloqadan qo'rqish bu ham vaqt o'tishi bilan libidoning pasayib ketishiga yoki bo'lmasligiga olib keladi azizlar endi buni davosiga keladigan bo'lsak albatta davosi ham shu sababiga qarab davolanadi ko'pincha bu psixologik psixoterapiya qilinadi va albatta garmona terapiya ham qilinadi ya'ni garmonlar o'zgarish bo'ladigan bo'lsa testosterondami prolaktindami albatta shunga qarab korreksiya qilib davolanadi azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kucasshda davom eting komentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring albatta o'qib chiqaman sizlar bilan doktor r bo'ldi xayr salomat bo'ling Kanalımızı abone olup, izin çıkmasın.